Yoshim 17 da, lekin ajrashish arafasida turibman, deb bitta qiz yozib qoldilar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, video oxirida batafsil yozganlarini skrinshot qilib qo'yib qo'yaman. Undan oldin bo'lsa videoga like bosib, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Va shu orada sizlarga manfaatli bo'lishi uchun shunaqangi chiroyli diademani yasalishini qisqacha ko'rsatib beraman. Xullas, o'zimizning mavzuga qaytadigan bo'lsak, 18 ga to'lmagan qiz menga yozib qoldi. Hali 17 yoshdaman, уже turmushga chiqib ajrashish arafasida turibman. Ko'plarning hayotini etib chiqarkansiz, mankini ham etib chiqing. Zora boshqa qizlar man qilgan xatoni qilishmasin. Qizlar, mana skrinshotini qo'yib qo'ydim. O'zinglar bemalol o'qib olsanglar bo'ladi. Hech narsani ichimdan to'qib gapirib chiqmayman. Hammasi живой o'zligi yozishadi. Ular menga shunaqa deb yozganlaridan keyin men ularga motivatsiya berishga harakat qildim. Atrofingizdagi odamlarga e'tibor bering. Qancha qiynalsangiz ham o'zingiz harakat qiling. Qiz bola kuchli bo'lishi kerak, deb ularni ovuntirishga harakat qildim. To'g'rimi, qizlar? Ular bu sohaga ham juda ham qiziqarkanlar. Mani 30 minglik kursimni ham sotib oldilar. Atigi 30 ming so'm menga to'lov qilib, siz noldan o'zingizni biznes darajasigacha ham ko'tarsangiz bo'ladi. Diademalarni noldan o'rganasiz. Buning uchun kommentariyada plyus belgisini qoldiring, o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz.